Oktagon urush boshlabdimi, o'rtoqlar? Videosini ko'rdinglarmi? Man bir o'zim edim, hech kim толпа qilmadi, hech narsa bo'lmadi deb bu yoqda Kamil Kalamushga o'xshab, "Bir o'zi edi" deb gapiribdi. Ko'ramiz. Mendan nima xafa bo'lasan deyman. Endi qara. San Erkebulanni videosida, anaqa bilan, liga bilan qo'ygan videosida chiqyapsanda, Odilxonni bir o'zi edi, ikkalasi bir o'zi разбор lashdi deyapman. Sen неужели eshitmading ham, ko'rmading hammi mana yerga охрана bolani chekkaga tortib turib, anavi bobur soxta, anavi gazovat qilib, mana bunaqa qilib угроза. Неужели ko'rmading sen? Eshitmading hammi? Inson bo'lsang ayt. O'zim o'sha yerda шоковый состояние ga tushib qoldim. Menga bitta удар tushdi, telefonim ikki marta mana sinib ketgan telefonim. U yerda nima bo'ldi, nima bo'ldi, mendan so'radi, aktimdan so'radi. Kim bor edi dedi. Men aytdimki, Odilxon bor edi, men bor edim, Erkabulon bor edi dedim. O'sha yerda turganimda. Hop. Дальше уже bilmayman nima bo'ldi, nima Ya bo'ldi. bilmasang nega faqat Odilxonni o'zi edi deysan? Menga alam qilib ketdi, ne? Odilxonni o'zi edi, uni boshqa hech kim. Deganim yo'q. Hozir men aytdimki, Odilxon, men Erkabulon bor edik dedim. Hop. Urdi dedim. Uni qo'ymagan ular, u videoni qo'ymagan. Qo'ydi. Yo'q, u video men aytganimni qo'ygan yo'q. Yo'q, u video men aytganimni qo'ygan yo'q. Отрезка qilib qo'ygan. Na, qirqib turib qo'yganda san ani Odilxon bilan o'zimiz edik deb. Mani ichkariga ular tortib ketishganini ko'rdingmi? Mendan ular O ichkariga tortib ketishganini ko'rding-ku, bu yoqdaligida to'xtadilar. Толпа olim ko'payib o'zining mamlakati, o'zining uyi. Misol, u ham O'zbekistonga kelsa, sen urmaysan-ku, urmaganing sababi sen hurmat qilasan, O'zbekistonni hurmat qilib, mehmonni qanday uraman deysan. Lekin u urdi. Uni men даже kutganim yo'q. Men Bu yerda mana shunaqa bo'ldi degan narsalaringligiga qirqib tashlab turib, bu yoqda sen Ha, qirqib kerakli joylarini qo'yib olgan o'zi. Yo'q. Yo'q, блядь, Sartifni urib tashladi-ku Erkabulon, хуеть qildim men. Yo'q. "Иди нахуй" dedi, Sartifga "Иди нахуй" dedi. Hech nima deyolmadi Oktagon. Shunchalik zo'rmi bu? Oktagonning gollari keldi-ku, "Eskamamanmi" dedi. Indamadi. Mana shu yerdan keyin хуеть qilib qoldim men. "Нихуя себе" dedim. "Вот это" dedim, "уровень" dedim. Sartifni ko'rib bir tepdi. Блядь, sen tepganga bor-ku. Толпа urib tashladi. Sartifni tep, "Иди нахуй" dedi Sartifga. Qolgan bolalar, ligan Oktagon bolalar bunday chiqdi-ku. "E, hammangni sikaman" dedi. "Иди нахуй" dedi. Shunisidan хуеть qilib qoldim men. Вор в законе ekanda bu, ha, shunchalik. Chiqoq. Men menga politikani ko'rsak tushuntiraman senga. Shunaqa gaplar, o'rtoqlar. Mayli, bular 100 kishidir, 200 kishidir, bir jamoa bo'lib turib, bitta odamni shundoq bir chetga chiqarib yuborish yoki yomonotliqqa chiqarish osondir, lekin Xudoyim ko'rib turibdi. Bu narsalarni ko'rgan, bu faktlarni, bu narsalarni qirqib, uyushtirgan, o'zlarini oppoq qilmoqchi bo'lgan odamlardan rasmiy, chiroyli javob kutib olamiz. Ramazon muborak bo'lsin. Men to'g'risi Erkebulanni O'zbekistonda kutaman. Olasizlarda uni kelib, O'zbekistonga kelib, biz нежданка bilan kutmaymiz. Biz osh bilan, chiroyli iftorlik bilan kutamiz. Shunaqa ekan, davom etamiz.